Qolganini singlisi tushuntirib beradi. Ey, kuyov bola, ichkariga kiring, gaplashamiz. Kiring, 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 keling. Lazi, olib kir. Qizlar, qaranglar, erim jo'natib yuboribdilar. Ovqatlangani kelgandik, xursand bo'lsin debdilar. Singlingizga shunaqa baxt kerak bo'lib qolibdi. Men bunga har kuni gul olib kela olmasam ham, lekin oxirgi pulimga uyimga 4 ta non ko'tarib kelaman. Ko'chadan kimdir kelib svetni o'chirib ketmasin, oilam zimistonda o'tirmasin deb har doim kommunalkalarni o'z vaqtida to'layman. Ko'chada o't-bo'tga olib borib qo'ying desa, begona taksiga erkaklarga chiqib o'tirmasin deb kreditga bo'lsa ham mashina oldim. Mana hozir qiynalib bo'lsa ham shu kredit pulini to'lab yuribman. Lekin bu dimog'dor singlingizga romantika, gul, qimmatbaho sovg'alar kerak bo'lib qolibdi. Mayli. Mayli, men bu narsalarni qilib bera olmayman.